Bugungi kunda internet orqali turli mahsulotlarni, kiyim-kechak, isitma, maishiy texnika barchasini oson va tez xarid qilish mumkin. Ammo mazkur yo'nalishda ham odamlarni aldab, firibgarlikni kasb etib olayotgan kimsalarning borligi ayni haqiqat. Navbatdagi lavhada Namanganlik muxbirimiz firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritilgan pullarni o'zining shaxsiy ehtiyojlari yo'lida ishlatib yuborgan kimsaning qilmishlari haqida so'zlab beradi. Telegramda ko'plab mahsulotlarni savdosi bilan shug'ullanadigan kanallar barchamizni og'irimizni yengil, uzog'imizni yaqin qilmoqda. Afsuski, firibgarlar odamlar o'rtasidagi o'zaro ishonchni suiiste'mol qilib, soxta nomlar bilan ochilgan kanallar orqali mablag'larni o'zlashtirishni ko'zlamoqdalar. Tekindan boylik orttirishni niyat qilgan shaxs o'zining telefon raqamiga Telegram ijtimoiy tarmog'ida profil ochib, ushbu profil orqali 2022 yil iyul oyida Namangan tumani Chorbog' mahallasida yashovchi fuqaroga onlayn shaklda kredit evaziga telefon apparati olib berishni aytadi. Biroq bank kartasi va fuqarolik pasporti ma'lumotlarini qo'lga kiritib, aldov yo'li bilan uning nomiga kredit evaziga telefon apparati olib bo'lmasligini ma'lum qiladi. Aslida esa narxi 9 million 504 ming so'm bo'lgan apparatni sotib olib, uni Toshkent viloyati Bo'ka tumanida yashovchi fuqaroga tegishli bo'lgan telefonga almashtiradi va qo'shimcha 500 ming so'm miqdordagi pullarni qo'lga kiritadi. Almashtirilgan telefonni esa boshqa shaxsga 2 million 800 ming so'mga sotib, firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritilgan pullarni o'zining shaxsiy ehtiyojlari yo'lida ishlatib yuboradi. Mazkur holat yuzasidan Namangan tuman ichki ishlar bo'limi huzurida tergov bo'linmasi tomonidan ushbu fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Jinoyat ishi bo'yicha bayonnoma asosida olingan Samsung A73 rusumli telefon apparati dalili ashyo sifatida topilgan hamda saqlash uchun tilxat asosida unga qaratilgan. Yetkazilgan moddiy zarar, ya'ni 7 million 362 ming so'm miqdordagi pullarni olganligi tilxati jinoyat ishiga qo'shilgan hamda ashyoviy dalil deb topilgan. Albatta, bu holat internet orqali xarid qilayotgan arzon mahsulotingiz yoki tanlovlardagi g'oliblik kabi yolg'on xabarlar qanchalik moddiy zarar keltirishi mumkinligini yana bir bor tasdiqlaydi. Shunday ekan, onlayn savdolarda faqat ishonchli va rasmiy manbalarga murojaat qilishingiz lozim. Umida Qo'shoqova, Zamon informatsion dasturi uchun Namangandan.